Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 2 sentyabr kuni Islom Karimov nomidagi ilmiy-ma'rifiy yodgorlik majmuasiga tashrif buyurib, O'zbekistonning birinchi prezidenti haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Uning yorqin xotirasiga hurmat bajo keltirdi. 4 sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish xalqaro musobaqalarga tayyorgarlikni kuchaytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda bundan keyingi musobaqalarga puxta tayyorgarlik ko'rish, buning uchun joylarda zarur sharoit yaratish masalalari muhokama etildi. 5 sentyabr kuni davlatimiz rahbari aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan ushbu tadbirda davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, oxirgi 2 yilda ichimlik suvi va kanalizatsiya tizimini yaxshilashga 2 trillion 400 milliard so'm ajratildi. Bu avvalgi 10 yilda ajratilgan jami mablag'dan 2 baravar ko'p demakdir. Shuningdek, olis va tog'li hududlar aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash xarajatlarining bir qismini davlat tomonidan qoplab berish tartibi joriy qilinishi belgilab qo'yildi. Shu kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish davrida barqaror ishlashga kompleks tayyorlash bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilishda yoqilg'i energetika kompleksidagi korxonalar faoliyati tahlil qilinib, galdagi muhim choralar belgilab berildi. 6 sentyabr kuni davlatimiz rahbari qishloq xo'jaligini 2020-2030 yillarda rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Prezidentimiz faqat bugunni emas, balki ertangi kunni ham o'ylab, uzoqni ko'zlab islohotlarni yangi bosqichga ko'tarish vazifasini qo'ymoqda. Shu maqsadda qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasi ishlab chiqilmoqda. Bu iqtisodiyotimizning asosiy o'sish nuqtasi, drayveri bo'ladi. Ming-minglab ish o'rni yaratiladi, odamlarning daromadi oshiriladi. Yig'ilishda ishlab chiqilayotgan strategiyani amalga oshirish uchun zarur bo'lgan muhim vazifalar belgilab berildi.